IT kompaniyasi xodimlariga BYD mashinasini berishar ekan. Oxirgi videoyimda UzStudy IT akademiyasida tizimlashtirish ishlarini boshlaganim haqida aytib berdim. Bu yerda o'quvchilarimiz kurs davomida Uzinfocomda stajirovka qilib, katta real loyihalar bilan ishlashadi. O'zini yaxshi ko'rsatganlarini kompaniya o'zida ishga ham olib qoladi. Kelinglar Uzinfocom o'zi qanaqa kompaniyaligini aytib beraman. Bu yerda 500 dan ortiq xodimlarga hamma sharoitlar yaratib qo'yilgan. Katta bino, qulay ish joyi, 3 qavatli parkovka, obed qilishga oshxona, top menejerlarga pereговорlarga borishga BYD mashinasini ham berishar ekan. Bugungi kunda eng katta IT kompaniyalardan biri bo'lgan Uzinfocom kompaniyasi 22 yildan beri ishlab, ko'pchilik yili bilgan MyGov, MyID, Zionet, Prezident qabulxonasi va yana shunga o'xshash boshqa ko'plab katta loyihalarni amalga oshirgan. Xodimlarga orada ozgina dam olish uchun ham imkoniyatlar bor. Masajli kreslo, chill zone, PlayStation xona yoki yukafeda ishdan chalg'ib energiya yig'ib olsangiz bo'ladigan turli xil ichimliklar va yeguliklar. Agar oramizda shunaqa ishxonada ishlashni istaydiganlar bo'lsa, plyus qoldirsanglar, sizlarni ofis ekskursiyasiga chaqirib, tayyorlanish va ishga joylanish ketma-ketligini tushuntirib berishadi.